mahalliy biznesler uchun chetda o'qigan yaxshi mutaxassislarni ishga olib kelish va ularni ishlab qolishi uchun nima sharoit yaratish kerak, qanday qilib yaxshi xodimlarni, ya'ni hozirda chet elda o'qiyotgan xodimlarni sizga o'xshab kelishi uchun qanaqa yana qo'shimcha attract qilish? Menimcha yaxshi bu o'qimishlik bo'lgan bolalarni ushlab qolish uchun faqat pulni ushlab qolish mumkin emas. Shunaqa joylar borki, agar menga ular oyiga 20 ming, 30 ming dollar bersam bormasdim. Men ularni ishlab ko'rganman. Ancha kamroq pulga, lekin shunaqa pulga ham bormasdim. Chunki yaxshi niyat bilan o'qigan odamlar o'zining hayotining maqsadlarini aniq bilishadi va shu maqsadlarga erishishni ishxonasi yordam berishini kutishadi. Bitta faqat pulda emas gap. Misol uchun, agar 3 ming dollardan yuqori olsangiz, undan yuqorisi u yig'ib qo'yadigan pul bo'lishi mumkin. Masalan, 3 ming dollar uyga, oilaga, o'qishga, hayotga sifatli hayotga o'ziga yetadigan pul. Lekin odamlar bor, 15 ming, 20 ming, millionlab, milliardlab topadigan odamlar bor. Ularga ko'proq mana shu fulfill inspirations deyishadi, shu maqsadlarga erishishni kutishadi. Agar kelgan odam shu maqsadlarga erishsa, qilgan ishidan rezultatini ko'ziga ko'rinadigan bo'lsa, u juda ham yaxshi narsa. Misol uchun men bilaman, mutaxassislarni chet eldan buyoqqa kelishadi. Misol uchun ko'proq pul so'rasa, bu yerda berishadi. Lekin ularga decision making, решение принимать qilishga ограничение qo'yib qo'yishadi. Yoki ular qilib bergan analizini, qilib bergan hisob-kitobini, yaxshi fikrlarini realizatsiya qilishga vazmoz berishmaydi. Shunga odamlar men bu yerda bekorga vaqtim ketkazyapman, men bu uchun o'qmaganman, men bu uchun tajriba yig'maganman deb ketib qolishi mumkin. Shu tomonga ko'proq qarash kerak. Keyin endi mana xudoga shukr, hozir O'zbekiston 2-3 yildan beri juda ham tez rivojlanyapti. Lekin yaxshi mutaxassislarni qadriga yetish uchun bizneslar yana bitta-ikkita krizislardan o'tish kerak. Kriz bo'ladi, mana bu moliyaviy ahvol yaxshi bo'lmay qoladi. Konkurensiya, kreativnost degan narsalar kerak bo'lib qoladi. Shunda mana bu odamlar tortmayapti, hozir ko'proq odam resurslariga e'tibor berishimiz kerak ekan deb biznes ham mutaxassislarni qadriga yetishni boshlaydi. Shunga bu evolyutsion etap deyishadi. Bunga sal vaqt kerak. Yaqinda eshitgan bo'lsangiz, biza o'sha Yevraziyaga qo'shilish ko'rib chiqilyapti. Xalqni yarmi aytayotki, qo'shilganimiz yaxshi, chunki sifat oshadi va kenglik bo'ladi, ya'ni raqobat kuchayadi deb aytilyapti. Ikkinchi taraf aytayotki, yo'q, ularning kirishi bizda hozir rivojlanishga, masalan, O'zbekistondagi tadbirkorlarni rivojlanishi 90%ga o'sha demping qilib, narxlar tushib, yo'qib ketish anaqa qo'rquvi bor. Shunga fikringiz, ya'ni qo'shilsa nima yaxshiki, qo'shilmasa nima yaxshi? Men o'yimda Yevrosiyskiy Soyuz eng keraksiz narsa. O'zbekiston agar qo'shilsa, ko'p yo'qotib qo'yadi imkoniyatlarini. Bu Yevrosiyskiy Soyuzni Moskvadagi siyosatchilar, bu eski SSRni tiklash, o'zini chegaralarida barierlarni ko'tarib qo'yib, raqobatga chidamagan tovarlarni bizlarga sotish o'y bilan ko'tarishgan ular. Qozog'iston Yevrosiyskiy tomojni soyuziga qo'shilganda, mana bu Rossiyada ishlab chiqarish aktivlari juda ham kuchli. Qafas mana bu Krimda to'polon bo'lib, ular 50 millionlik Ukraina bozorini yo'qotib qo'ygan. Ular qo'shimcha investitsiya qilmasdan turib, shu turishdagi производственный mashinalarni ishlatib, arzon narxda Qozog'istonga tovarni yuborib yuborgan. Mening fikrimda Rossiyadan ham pastroq narxda, lekin shu abyomda ishlab chiqarganda Rossiyadagi tovarga narxlar kamroq bo'lgan. Lekin Qozog'istonda biznes kamroq, abyomlari kamroq. Shunga Rossiyaning tovarlarini narx tomonidan mana bu economies of scale deyiladi. Narx tomonidan yutuqlari bo'lganda ko'p ishlab chiqaruvchi bizneslar bankrotlikka uchrab ketgan. Ko'p odamlar ishini yo'qotib qo'ygan. Keyin mana misol uchun qarang, Procter & Gamble, Coca-Cola, Qozog'iston mustaqil davlat bo'lganda har birida finansiy direktor bo'lgan, generalniy direktor bo'lgan, bitta soyuz bo'lgandan keyin bu pozitsiyalarni olib tashlashganda faqat marketing bilan prodajani qoldirishgan. И mana обычный бухгалтерларни qoldirgan. Ina firmalarning prestijistoni ko'p xo'jayinlarni qaytmasa gap ketib qolishgan. Shunga agar Yevrosiyskiy Soyuzga O'zbekiston qo'shilsa, mana bu Xitoy bilan, Amerika bilan, boshqa joylar bilan ishlash qiyinlashib qoladi, chunki ularga tomojni pochtalar ko'tarilib qoladi-da, sifati pastroq, nekonkurentli bo'lgan rossiyskiy tovarlar bozorda to'lib ketadi. Mening fikrimda, iqtisodiyotni rivojlanishi uchun, odamlarni rivojlanishi uchun O'zbekiston hamma xalqlarga, hamma davlatlarga ochiq bo'lishi kerak. Faqatgina Rossiyaga, faqatgina tomojni soyuzini ishga kirgan davlatlarga, misol uchun Armeniya bor, Armeniyadan nimani o'rganishimiz mumkin? Qirg'iziston bor. Ular bizlarni o'rganmasa davlatlar. Ular ham yoqqa kirganda endi menimcha qanaqadir siyosiy bosimlar, boshqalar bo'lgan. Rossiyada ko'rib turibsiz siyosat qanaqa. Mening fikrimda bizani rivojlanishimizga u nagruzka bo'ladi. Menimcha asosiy temalarni o'tdik. Shu yana bir marta qaytaraman, katta maqsadlar, katta murodlar qo'yishni qo'rqish kerak emas.
o'qishga qancha yoshroq borsangiz shuncha yutasiz. Qanaqadir lavozimga erishishim kerak, qanchadir pul yig'ishim kerak degan narsa kerak emas. Amerika biletine yetib olishga pulingiz yetsa yetadi. Yana yoqda bir oy yashashga o'qishga kirsangiz kredit olasiz, o'qiysiz, keyin yaxshi ishlab to'lab berasiz. Eng keragi ambitsiozni qaysi ham qismda DSK bo'lish kerak va albatta yaxshi sog'lik kerak. O'qish juda ham qiyin, juda ham ko'p vaqt oladi. Bitta joyi bor, uni aytib o'tmoqchiman, yaxshi tomoni emas u. MIT da mana shu universitetlar ichida samoubistvo bo'yicha eng tepada turadi. Chunki butun dünyanın en küçük talebeler keladi, yaxshi o'rtacha bo'lib qolishadi. Ular qanaqadir osmondan par maqsadlar qo'yib yuborishadi, qarasa o'rtacha bo'lib qoldi. Keyin mana bu sessiya boshqa bo'lganda stresslar bo'lib qoladi. Bir marta o'zimiz svetil bo'lganmizlar, bitta pokistonlik o'rtog'im bor, Junayd degan, birga egzaminga Tailandga o'tirganmizlar. Yaqda ko'p study roomlar bor, mana shu kichkina 3 3 metrlik xonalar bor, shu yerda dars o'tirishadi. Shunda derazaga qarasak, bir soat uchib o'tdi. Qarag'a o'tib ketgan deb o'ylasak, dok et, ovozlar asa, bir 5-10 sekundda anaqa skori messer kelib qoldi. Qarasak, bitta student o'zini tomdan tashlab olibdi. Sessiya payti bo'lgan, stress bo'lib qolgan. Shunga studentlar bu tomonga berib qo'ygani yaxshi. O'qishga borganda hamma tashvishlarni uyda tashlab ketish kerak. Faqat o'qishni o'ylash kerak. Agar o'qib turib yana boshqa ishni qilaman, parallelni tirikchilik qilaman deb o'ylasa, albatta student o'qish tomonidan ko'p narsa yutqizib qo'yadi. Shuncha pul berib, shuncha narsani tashlab berdi, attestatsiyaga yaqinlashib qolsa, har xil fikrga borib qolishi mumkin. Shunga yaxshilikni o'ylash kerak, shukr qilish kerak va qo'ldan kelgancha ko'proq o'qish kerak. Shu tomonda talabalar bir qo'ygani yaxshi. Yana bittasini aytaman, ya'ni Harvardda, MIT'da yoki Stanfordda o'qish uchun boraman, faqat o'qiyman deb o'ylamanglar. Uning uchun juda ham katta kuch, katta sabr va katta anaqa kerak, chunki hozirgi aytayotganlardek, agar MIT eng katta yuqorida samoubistvo bo'yicha yuqorida tursa, o'zlari guvoh bo'lgan ekanlar. Bundan doim saqlanish kerak. Bu hayotda asosiy aloqasi emas, ya'ni erishayotganda hayot yana davom etadi va baxt, menimcha, pozitivni fikrlash kerak. Pozitivni bo'lish